O'zbekistonga kelganidan roparosa 2 hafta muddat o'tib, och sariq rangli Belarusiyada ishlab chiqarilgan mana shu elektroavtobus poytaxt ko'chalarida harakatlanishni boshladi. Yoqilg'i o'rniga mana bu shoxlar yordamida quvvat olayotgan transport 7 daqiqada harakatlanishga to'liq tayyor bo'ladi. Ayni kunda u Chilonzor 25-chi mavze Chilonzor buyum bozori oralig'ida 41-chi yo'nalishda harakatlanmoqda. Ushbu harakat yo'nalishining oralig'i 25 kilometrni tashkil etadi hamda avtobusning olgan quvvati aynan mana shuncha masofaga yetadi. Birinchidan yoqilg'i sarflamaydi, keyin ortiqcha bunda hech qanaqa xarajatlar yo'q, moy almashtirilmaydi. Faqat bu elektr energiyadan foydalaniladi. Poytaxtimiz aholisi gavjum, turistlarni olib yurish uchun har xil yo'nalishlar qo'yiladi. Yana kelajakda shunaqa avtobuslarni ko'paytirish rejada bormi? Rejada bor. Buni ko'paytirish har tomonlama hisob-kitob qilinadi. Biz o'z takliflarimizni beramiz. Umumiy hisobda 93 ta yo'lovchiga mo'ljallangan transport vositasi bugundan e'tiboran o'z yo'lovchilariga xizmat ko'rsatishni boshladi. Belarusiyalik mutaxassislarning kuzatuvi ostida sinovdan o'tayotgan avtobus O'zbekiston hukumati uchun 450 ming AQSh dollariga tushdi. Uning quvvat stansiyasi esa 150 ming AQSh dollariga baholandi. Chipta narxi esa odatdagidek 1400 so'mni tashkil etadi. Videokamera, konditsioner, media uskunalar, nogironlar uchun chiqish yo'laklari va albatta haydovchining kabinasiga qaratilgan e'tibor avtobusning zamonaviy talablarga javob berishidan darak bermoqda. O'zidan hech qanaqa is gazlarini chiqarmaydi. Quvvatlagichi mana 100% zaryadka oladi. Katta stansiyada o'sha 100% zaryadka bilan 20 km masofani bosib o'tyapmiz. Yana 30%, 40% quvvat qovotdi. Maza qilib haydab yuraman muzdekkinada. Birinchi o'tirishim yaxshi. Sideniyalar ham yaxshi, o'tirishga qulay. Tamoda ustasi yaxshi, kirib chiqishi yaxshi. Shunaqa avtobuslardan ko'proq bo'lsa juda ham yaxshi bo'lardi xalqqa. Mamlakatimizga juda kerakli hisoblanadi, ham arzon tushadi, ham ekologiyamiz toza bo'ladi, bo'ladi. 41-chi avtobus yo'nalishida harakatlangan ushbu elektroavtobus bugunning o'zida 1000 ga yaqin yo'lovchilarni o'z manzillariga yetkazishga ulgurdi. 3 oylik sinov muddati ushbu avtobusni yurtimiz yo'llarida harakatlanishi yoki harakatlanmasligini belgilaydi. Belarusiyalik ishlab chiqaruvchilarga hech qanday e'tirozlarimiz bo'lmasa, ushbu avtobusning foydali jihatlarini allaqachon dunyo hamjamiyati isbotlashga ulgurgan.